haqiqat zo'r ekan, savdo qilishyapti mana. 50 milliondan bir joyga berishmoqda ana shularni. Belgiyskiga o'xshagan, belgiyskiy. Bu yerda tuman yangi qo'rg'on chorva mol bozoridamiz. 9 million 500 ming bo'pti. Bo'ylari sigir so'raganlar uchun. Sigirlar haqiqat zo'r ekan, savdo qilishyapti mana. Mollari bittasiniki xonachin ekan mana qizil. Zo'r ekan ha sigiri. Mana uni ko'ring. Sigir zo'r ekan. $45 milyon kam bor ekan mana shuni. Bolasi xonachin. Sut ichaman deganlar mana. O'raligi ham zo'r ekan. Golshten Friz zotli mollari. Hammasi bo'g'oz ekan. Hammasini bir joyga 50 milliondan berishmoqda mana shular. Bo'g'oz 7-8 oylik, 9 oylik ekan. Mollar juda ham katta. Bittadan tuqqan ekan. Yoshi egiladigan bo'lsa shu 6 ta 8 ta mana shunaqa ekan. Kilolari ham juda katta. 50 milliondan bir joyga berishmoqda mana shularni. Golshten Friz degan mana shu bo'ladi. Qani ustida o'tib olamiz. Ulug'bek. Necha kilo? Voy akbar. Voy akbar. 62 milyonga arzida mana shu. 62 milyon so'm narxlayapti. Orqalari ham zo'r ekan. Necha kilo keldi aka bu? 560 kilo. Kaç turunuz? Belgiyskiy o'xshagan, belgiyskiy. Ko'k ekan. Shu. Tarazi qo'yib olinglar, tarazini qo'yib olinglar. Tarazni kelib turinglar. Taraz kelmanglar. Hay. Hay. Boltir olsun. 3 597 kilo. 69 ming so'mdan kiloga bo'pti. Kaç kilo oldu abi şu? Neyden mi? Mana shu hali birinchi novoz bilan bu novoz 79 milyon so'm bo'ldi. 69 ming so'mdan kiloga kelishdi. 597 kilo chiqdi. Belgiyskiga o'xshar ekanda bu, ha? 597 kilo. Alo. Akalar, nima deb o'ylaysizlar? Mana shu uchovi, ikkita xonajin, bitta novoz. 79 milyon 500 ming bo'pti. Bo'ylari 1 metr, kattasi 1.10 ekan. 79 milyon 500 ming. Sifatlari zo'r ekan, lekin
yotganda nima bo'lsa kerak. Xudo xolasa bilan sigirib qolsa 70-80 milliondan bo'lib qoladi. Qani zo'r ekan, ha? Ana haqiqiy zotdan qo'zi so'raganlar uchun zo'rlaridan. Nech puldan ekan aka bular? Ko'rdan diyor. Kami bor. 4 million so'mdan mana kami bor. Ichkaridagina 36 dan kami. 3 million 600 ming so'mdan kam bor. So'raganlar uchun telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Necha aka? 91lik 91lik 201 201 4107. 4107. Kelisi dastlabki beruvlarimiz. Dastavkalarni ham qilib berishaveradi mana. Manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'oy mahallasida. Hozir biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'rg'on chorva mol bozoridamiz. Telefon qilaverasizlar, tagi ko'p ekan.